Assalomu alaykum Qozog'iston. Kattakon rahmat Oktagon ligasi prezidentiga. Shunday 3-4 handray olib, alhamdulillah xursandman juda ham. Meni qo'llab-quvvatlab turgan ota-onamga, dada, aya, masla yaxshi ko'raman. Inshaalloh yuzlarini hamisha UFC'da ham baland ko'taraman, xudo xolasa. Menga yordam berib kelib turgan ustozlarimga, Shohasan akaga, Jasur akaga kattakon rahmat. Mahmud aka! Meni qo'llab-quvvatlab turgan Imbazarga, Garillaga, Numa kompaniyasiga kattakon rahmat. Imbazar, baraka top. Komandam, Alloh rozi bo'lsin, hamma yordam berib poddeshka qilib, mana shu bo'yi tergarlik ko'rdik. Rahmat. Hoja akamga, Iqbol akamga kattakon rahmat, meni qo'llab-quvvatlab turishganiga. Islom aka, Nuri akamga ham kattakon rahmat. Ilhom aka sizga ham aka. Kokanskiy Lev Amirxon Alixojaev.